do'stlar, bir zot kelmoqda asrlarni oralab, ezgulikni ulug'lab, razolatni qoralab, kaftida quyosh tutib, zulmat ko'ksin poralab, har ko'ngildan ko'ngilga safar qilar Navoiy, dillarni asir aylab, zafar qilar Navoiy. Ko'z ochgaydir toshlar ham teksa ulug' hassasi, qalblar buloqqa do'nar asotirli hamsasi. Ikki dunyoga bezak, ham surati, ham sasi, oshiqlar barhayotdir, zavol bilmas Navoiy, zamonlar shiddatini ko'zga ilmas Navoiy. Qaqnus semurg tilida yaxshilarning hayrati, nafis majlislar qilmish layli shirin hay'ati. Pisand emas Iskandar dorolarning haybati, yetti sayyorani ham qo'lga oldi Navoiy, yulduz ko'zlarni oydin yo'lga soldi Navoiy. Oshiqlarning shohi u, shoirlar avliyosi, tomirlarni yoritgay har hikmatu ziyosi. Adabiyot mulkida yo'qdir tengu qiyosi, kim qalamga suyansa shaksiz piri Navoiy, yaratganning oshkor ham pinhon siri Navoiy. Ey birodar, qarodan yuz o'girgil oqqa kel, bul g'animat chog'larda dilni qutqarmoqqa kel. O'zlikni anglay desang bu kun milliy bog'ga kel, har niholga nigohbon panoh erur Navoiy, millat uchun abadiy mayoq erur Navoiy.